Assalomu alaykum do'stlar. Men yana o'sha yosh bloger bo'laman. Bugungi videoda biz Minecraftda qurgan uylarimni obzor qilamiz. O'tgan videoda ikkinchi qismi chiqmay qoldi. O'sha uyni ko'rsataman. Obzor reklama. Hozir o'tgan videoda chiqmay qoldi. Ikkinchi qismi nimagadir ko'p oldim. 22 daqiqa oldim. O'sha uchun ko'p deyapti. O'rtalar mikrofon yaxshi bo'lmasa mikrofonga e'tibor bermaysizlar. Telefonda o'ynayman. Mikrofon uncha yaxshi emas telefonda. Eshitilmayotgan bo'lsa so'zlarim. Bilmadim yana. Tezroq oling. Qachon olinadi endi bu? Qachon kiradi? Shu qaroz yo'qmasam ishlamayapti. Umidi bo'lmasa parvozni yoqib qo'ysam normalni bo'ladi. Chunki reklama boshlamaydi. O'tgan videoda chiqmay qo'ygan o'sha uy mana yarim chiqmay qo'ygan edi. Mana cho'tka qilib orqasiga bog'cha qilib qo'yganman. Qo'y ana. Endi ichini ko'rsataman sizlarga. Burada ikinci qismi chiqmay qo'ygan mana. Mushukchalar, yana baliqlar. Mana bu yotoqxona mana. Bunaqa gulchalar bilan zo'r chiqargan, qaranglar. Mana chiqyapti. Mana. Yaxshina uy. Sen ko'ringlar. Короче, bloklarni joylashuvini ko'ringlar. 10 ga 10 chiqadi. Просто qurayotganimni qo'yganman. Devorni ichidagi narsalarni ko'ringlar o'zlaringiz. Nechiga necha qilganimni hammasi qo'yilgan. Tomini qo'ymaganman. Tomini o'zinglar qilib bilsalar kerak. Voy, chiqmay uchmayapti. Odamda qilsamchi. Tomini o'zlaringiz ko'rib olinglar. O'zingiz qurarsizlar, orqasida bog' qilishlari shartmi bilmadim endi. Qani endi Mana bu keng uyimiz. Mana buni obzor qilganman. Voy. Mana buni obzorini qilganman. Просто yana qilib qo'yay dedim. Mana O'zbekiston bayrog'i. Bo'ldi, bu ham oddiy. Buni qilganman. Просто bunda bog' narsalar yo'q. Hozir ko'rsataman yana. Mana oq qora qilingan bu. Qorong'ida yaxshi ko'rinmayapti hozir. Mana. Qorong'ida просто yaxshi ko'rinmadi. Cho'tka chiqadi. Endi yana chiqaman. Mana o'rtalar keyingi uyimiz. Mana mushukchasi ham bor buni. Bu 2 qavatli qalmoqcha qilib qo'yganman mana. Mana shapkacha qilib qo'yganman. Просто yana o'tga yaxshi bo'lsin deganman-da, shunaqa yomg'ir vaqti. Ketdik. Ichini ko'rsataman. 2 qavatli. Joy. Shqilib. Shu desin. Qani. Keldimi? Qani? Mayli. Mana. Shu kuchalarim. Zidan tayda mana. Mana bu yerda bayroq qilib qo'yganman. Ana bu yopib turibdi-da, o'shanga xunuk ko'rinyapti. Mana
payt hammamda shunaqa gulchalar bo'ldi. Qorong'u yana bir svet ham bor. Ana yoqda sehrli ham bor. Mana sharoit bor. Mana bu yotoqxona, mana kravat. Kravat. Jot. Ana yo'q turibdi. Sal yo'rg'iladi. Aloqada hech narsa yo'q. Shu yana bitta ko'rsataman. Hozir videoni o'chirib pauzaga qo'yib qo'y. Ko'rib bu keng uyimiz. Mana to'midan ana uyda bog'chasi ham bor. Juda ham chiroyli ko'rinadi. Qaranglar. Oqqa qizillar tushib tushgan. Qaranglar. Bundan chiroyli ko'rinadi. İçine ham ko'rsataman. Bu yerda takoy qilib basseyncha qilib qo'yaman mana. Bu yer prostek xonacha mana. Prostek emas shunaqa. Qanaqada ham narsa bor. Buncha narsa bor. Narsalar bor. Bu küçük lampika uy. Mana. Şeker uy. Mana bu mehmonxona. Mana O'zbekiston bayroqlari bu yerda ham bor. Mana bu yerda stollar qilib chiqqanman. Mana bu kichkina ham bor. Yana o'rtalar shu bilan videomiz tugadi. Mayda o'rtalar, sog' omon bo'linglar. Mayda, keyingi videolargacha ko'rishguncha.